asabim buziladi agar menga kimdir qarab turib erkak kishini omadi bilan o'ynashma deydigan bo'lsa, ey dalboya, menda hech qanaqa omad degan narsa yo'q, birgiraman. Bu yerda sabr, mehnat, birovlarning fikriga qo'tadi qo'yib qo'yish va любой mana sharoitga ko'nib ketadigan, любой komfort zonadan chiqib ketadigan, mana duxi bor, yurak bor yigit. Bu qaysidir dalboyib erkak kishini omadi bilan o'ynashma deb qo'ysa, hammasi shu gulli ko'rpasini ustiga yotib olib, erkak kishini omadi bilan o'ynashma deb nihoya harakatni meni kutadi, qachon jalabda oltin qush kelib boshga chiqib ketishini. Yiba qo'tagan bo'lmasa turib harakat qilmasang, yiba u Instagram, TikTokdagi dalboyiblarni kuzatib, o'shalardan inspiration, vdохновление olma naxuy. Harakat qil, o'qidish. Meni mana boshimdan kuzatganlar biladi qanaqa yo'llarni bosib o'tganim, qatlarda uxlab yurganim, kimlar meni tashlab ketgani. Nechtasi O'zbekistonga qaytib ketdi. Chidolmadi, sabr qila olmadi. Birovlarning fikriga qo'tadi qo'ygan holatda darsi takansa bosish kerak. Akalar unaqa qilib o'tirib olib, erkak kishini omadi bilan o'ynashma. Babuin bo'l, dalboyob. Babuin.